Assalomu alaykum. Bugun Kalxazovatda Guldastada, ya'ni ki samsa yapgan jamda ko'ryapsiz. Pod zakaz 50 so'mlik samsani hozir bir shogirdlar bizga zakaz qilgan ekan. Inshaalloh birgalikda ko'ramiz. Agar kimdir 50 so'mlik samsa zakaz qilsangiz, inshaalloh kelib shuni juda ajoyib shirin. Buna bu 50 so'mlik inshaalloh samsa ekan. Har birta birodarimizga nasib qilsin inshaalloh yeyish. Buna buyoqlarda bular 10 so'm, 15 so'm, shundaymi? Ana bu 50 so'mlik inshaalloh. Tashqaridan bir ko'rsatamiz sizlarga. Buni hozir samsa pishyapti. Oldin olaylik bir ko'rsataylik. Buni samsa tandirdan endi uzilyapti. Bular 50 so'mlik pod zakaz bor. Bizning shogirdlar zakaz bizga. Sholar jonlari omon bo'lsin inshaalloh. Shunday Navjon aka sizga ham 50 so'm zakaz qilaylik degan ekan. Buni yeb ko'ramiz hozir. Buni 50 so'mlik samsa bahorga protov Guldasta. Bu taraf Guldasta, ya'ni Guliston ketayotgan taraf. Buni samsa qilayotgan joy. Bu yerda samsa pishyapti. Xohlagan samsingizdan bor, lekin bu samsalar pod zakaz bor. Bu yoqda ham mana oshxona Guldasta, men faqat shu yerda kelib ovqat yeyman. Bu yer oshlarning zo'ri bor. Buna bu oshlarni yeysiz, mazza qilasiz inshaalloh. Buna bu yerda ko'pincha boboylar o'tiradi. Jumahallikka kelib inshaalloh savub juda ham bu yerda shashlikning ham zo'ri, oshning ham zo'ri, lekin samsaning 50 so'mlik samsa bor birodarlar. Har birta birodarimizga nasib qilsin. Denlaringiz sog' bo'lsin. 50 so'mlik samsani bir paprov yeb ko'ringizlar.